Sherali Jo'rayev davraga chiqib keldi. Hamroh sen e'tiborli bo'lgin. To'xta deding ustiga. Qarab tur. Halol bahosini beryapti Bakov. Aylanib kurashadi polvon, aylanib kurash. 3-chi tovoq Suhrob bilan Sherali polvonda zo'r. 200 dollar qo'ying. Assalomu alaykum, Surxon sport kanalining ashaddiy muxlislari, do'stlar. Mana bugun biz Surxondaryo viloyati Boysun tumanidamiz, Rashid polvon orqamda turibdi. Xudo xolasa kurashimiz boshlandi. 2024 yil 9 noyabr sanasi. Kanalimizga yangi bo'lganlar obuna olib qo'yishdi hamda like tugmasini bosib qo'yishni unutmangizlar. Eng birinchilardan Surxon sport YouTube kanalimizda kurash ko'pkarlari ko'rib kelasizlar. Mana Rashid polvon duo oldi. Boysunlik polvon bilan. Mana Darbanddan Sabirdin polvon bilan Rashid polvon. Rashid polvon. Angor tumanidan. Darbanddan Sabrli polvon chap qo'limda. Ularni zotan bir qo'chqor bir million polvon. Qo'ymang. Allohu akbar. Halollab tomosha beradi. Xo'p, Darband Angor polvonlari 500 ming so'm ustiga. Rashid bilan Sabrdinning ustiga 500 ming kelyapti sinfdoshlarining nomida. Yana ustiga 500 ming so'm zot qo'yildi. Kassaga beramiz. Kassa rastalab to'p qoladi bu narsa. Hisob kitob chiqmay qoladi. Yozing Termizdan Jasur polvon. Boysundan Begali polvon. Bir holiga ham 200 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Hoji aka qarangizlar. Ha, polvonlar diqqatiga yana bitta narsa. Endi davramiz kattarayapti. Tovoq polvonlar butun dunyo taniydigan qalonlar asosida mana chiqib kelyapti. Mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Kurash qonun qoidalarida o'zining norma me'yorlari bor. O'sha me'yorga kurashning ishtoni ham, yaktagi ham to'g'ri kelish kerak. Uni raqibi e'tiroz qilsa yaktagini tekshiramiz. Shuni bilib qo'yingizlar. Raqibi kalta yakta kiygan desa almashtirtiramiz. Baxtlari qanday ko'ringan buni ham tig'ib? Polvon ertasi kerak emas. Mayli, kelasi almashib kelaman. Yo, tig'ib ko'ring aka, mana qo'l kiryapti-ku aka, qo'l. Qo'l o'tib qaytish kerak. Buni kichik buni. Yo, buni o'tib qaytyapti. Buni kichik, buni aka. A, bunga yetmas. Ha, o'tyapti mana. Bizga nima qilsa bo'lar edi? Bu zelagini olsang, uyalmaysan. Shular tushmamiz baxtlari. Yo'q. Hop.
Hop, Qashqadaryo, Surxondaryo polvonlari kurashyapti. Oy, og'aylar. Bir daqiqa, shuna kurash bekor. Jahon chempioni. Toshtemir polvon, Muzaffar Qorabot. Nasib bo'lsa, nevaralari ham jahon chempioni bo'lsin, shogirdlari ham. Hammamiz orzu qilamiz. Hammamiz akamizni yo'lini bersin. Assalomu alaykum. Toshtemirjon, Toshtemir aka. Turdi polvon, davraga keling. Polvon akamizga ham bir jonli qarsak bo'lsin. Keling, polvon aka. Assalomu alaykum. Birdan keling. Shu majlisga kelgan aziz polvonlar va tomoshabinlar. Mana bugun Islomjon o'g'liga sunnat to'qinib, ikki viloyatdan polvonlarni taklif qilgan, avvalambor aytadi shu davraga kelgan polvonlarni man tabriklab, polvonlarning olishiga omad tilayman. To'yning boshlanishida hokimlar juda chiroyli olib boryapti, man xursand bo'lib turibman. Mana shunday aytaylik, oxirgi davr haqiqiy bir olishi qilsa, polvonjon Osakon, sizga o'zalaringizga katta rahmatimni aytaman. Mana endi hokimda uzoq yillardan buyon bunday olish bo'lgan emas. Mana endi hokimda olishni eng birinchi boshlab bergan turli polvon mening shogirdim, o'zim aytaylik dars bergan, quloqdan cho'zib cho'zib polvon qilaman. Mana endi turli polvon jahon chempioni Toshtemirjon, va Toshtemirjonning o'g'illari ham jahon chempioni bo'ldim. Mana endi shu egash bo'lgan yo'q ekan, u ham aytadi, voy mana o'sha to'p beradim. Men mana shu polvonlarning ishiga omad tilayman. Islomjonni shunday aytadi, yaxshi kuni bilan tabriklayman. Sunnat bo'layotgan nevaramiz, mana polvon bobolariga o'xshab, oqsoqollarga o'xshab, vataniga, xalqiga, yurtiga sodiq insonlar bo'lib, prezidentimizga sodiq inson bo'lsin. Bunday to'ylar, bunday sharoitlarni keyingi 7 yilda kimning tashabbusi bilan bo'ldi? Albatta, muhtaram prezidentimizga shunday aytar imkoniyatlar yaratib berdi. Prezidentimizga kelinglar azizlar, jamoa bo'lib bir duo qilaylik. Yoshi 100dan oshsin, qalbi nurli bo'lsin. Hamisha, hamisha yoshlar bilan birga millat boshi, yurt boshi bo'lsin. Omin. Allohu akbar. Allohu akbar. Alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Yaha parvardigora, avvalo yurtimizni tinch osida qilgin. Bu to'y bo'layotgan nevaralarimizni umrini uzoq, amalini solih aylab, bu hoji bobomizni, Islomjonni, barcha ota-ona, aka-uka, barcha qarindoshlarning ko'zini quvonchi bo'lishligini o'zing nasib aylagin. Bu yerda qo'l ko'tarib turgan barcha aziz birodarlarimizning ham qalblaridagi nimaki ezgu muddaolari bo'lsa, ko'ngildagidan-da ziyodasini nasib aylagin. Bu kurashayotgan polvonlarimizning ham kuchlariga kuch qo'shib Parvardigor, o'zing imdodi g'oyib ato aylagin Parvardigorim. Elimizni, yurtimizni tinch osida qilgin. Barchalarimizga payg'ambar alayhissalom so'ragan yaxshiliklarni ato aylab, panoh so'ragan narsalardan o'z panohingda asragin. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim va tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. واهدنا ووافقنا الى الحق والى طريق مستقيم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم صل وسلم وبارك علي برحمتك يا رب انا bugun kajonimiz katta to'y beryapti yerimizga yurtimizga osh berdi shuncha kishini chaqirib qamizning uzoq umri bo'lsin va saodat bo'lsin baxt
şanslı bulsun. Oğulları özlerimizden ziyatırak insanlar bu yetişsin. Memleketimizde kiralı insan bulsun. Memleketimiz tinç bulsun, yurtumuz abad bulsun. Kartlarımız daim şadi şadman, toylar üstü uçraşı böyle. Daha umid. Tuplaşçıları, mihvalları, mezbanları. Allah'a amin. Bana şu tuy bileyken yigit, Özbekistan'ımızın en kirekli insanlarından, hürmetli insanlarından bulsun. Müsakirligimiz, tinçligimiz, tuyumuz ebedi bulsun. Cemaatimizden bir dua sorattım. Musafirlerin hakkında bir dua kıl. Allah'ım. Safarda yürüyen. Allah'ım babam. Kimin ne yapıyordu? Yerimizden bir anlamda yürüdü. Borsa yerimizden gidelim. Markot var mı? Allah'ım. Eyvallah. Hop, Raşit Bolu'nun yaktakını almıştırıp geldi. Ha. İbrahim Polvon Dinov'dan o'ng qo'limda. Qashqadaryodan Sherbek Polvon. Ularni o'rtasida bir qo'chqor 500 ming puli bor. Omin. Allohu akbar. Sherbek Polvon Qashqadaryo, İbrahim Polvon. Ularga qaraydi Sobir Polvon. Ularning kurashi zo'r bo'ladi. Ularni olaylik. Qashqadaryodan Abdurazzoq polvon. Hop. Bularni ham zoti bir qo'chqor 500 ming puli bor. Qora belvoq Sherbek polvon Qashqadaryo. Bularga kim bo'sh bakovlar? Qizil belvoq Surxondaryo Ibrohim polvon. Ikkalasiga bir qo'chqor. Xolbay, sen bekormisan? Davom. To'g'riga o'tib bor. Xolbay polvonni oldinga. 500 ming zot qo'yildi. Bakovlar juda e'tiborli bo'linglar. Bu tomonda ham Qashqadaryo. Yozing, Jarqo'rg'ondan Sardor polvonlar chiqib kelyapti. Nur Muhammad Mandixondan. Bularda bir xoli gilam bor. Omin. Allohu akbar. Mana chap tomonga o'tib kurashasan. Mandixondan yetib bor, o'rtaga o'tib kelinga. Bugun zot ko'p, kun ajoyib, kurashaman degan polvonlar ham ko'p. Hech gap bo'lgani yo'q, ustida baka o'tiribdi. Qumqo'rg'ondan Parda polvon, Angordan Bo'murat polvon. Bir xoligilam 200 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Sabr polvon tepaga kurashtiring shularni. Shohjahon polvon. Oya g'alaba qozongan Shohjahon polvon davraga o'tib kel. Origa mana Angordan polvon kurashaman deb kelib turibdi. Polvon kelib. Ey, eshitinglar. O'ng qo'limdan Nodir polvon Qashqadaryodan. Yoniga kurashaman deganing o'tib kel. Bugun mehmonlarni hurmatiga yetamiz. Ana yurt oshib ketiribdi, kel yoniga kurashaman degani. Nodir o'tir. Kel yoniga. Oh. Bo'lmadi. Kel Surxondaryo. Angor Shohriz. Ko'k yakta ko'k ishtonli polvon bosdi. Kel endi otga tuyaga kurashaman degan polvonlar davraga chaqir. Lat polvon kel davraga. Lat polvon davraga chiqib keldi. Qashqadaryo Nodir polvon.
Oğaylar az gene latıktı, vazno ağır. Basma, basma, ey! Bumayın lan yaptı. Ey, bumay, ey! Şimdi mecburla koşup bumaydı. Poluan'da yüreği vursa... Buladın Poluan. Kel. Yazın bakalım. Bahadır Poluan. Kaşkadarya. Hüsnü'nün Poluan. Surxondaryo. Bulardı. Bir koçkar. Bir koldan ona kıvatı var. $100. Amin. Allahu Ekber. Halal tavaşa veresen. Kahraman. Hara ismi. Kaşkadaryo. Nodir Poluan Surxondaryo. Hüsnü'nün Poluan buna kuracağıdı. Qashqadaryo Nodir Polvon, Surxondaryo Xusnudin Polvon. Kun ham ajoyib bo'lyapti. Olishadigan kun bo'lyapti. Angor tumanidan Termizdan Shohjahon polvon. Shohjahon polvon bu ko'rdilaringiz 2 marta g'alaba qozondi. O'zbekistonda chempioni yoshlar o'rtasida. Hoji momon nomidan 1 pilla 500 ming pul bor. Amin. Allohu akbar. Halol tomosha berasiz. Polvonlar peshinam bo'lib qoldi, xudo xolasa. Endi tavoqqa kurashaman degan polvonlar davraga o'tib kel. Bir ko'rinish berchi. Tavoqqacha hali kurashib olasizlar. Kel davraga, Ziyo kel, Latif kel. Aqil Murod kel. Otabek, Boysun tuman polvoni kel o'tib. Polvonlar davraga o'tib kel. Keyin kurasha olmay qoldim deb yotma. Qashqadaryo Sherbek polvon g'alaba qozondi. Otabek kel. Polvonlarimiz keldi. Otabek rasmlar. Mehmonlar chaqir. Qashqadaryo. Otabek bilan Otabek bilan kurashaman degani. Qo'ling tayla Qashqadaryo. Erkak chaqir. Ozmirod Toriy. Ozmirod. Mana qomoqlar o'tibsizlar, o'tirsizlar qaranglar. Uyalmaysizlar. Qashqadaryo polvonlari.
Kulağa kırışamaz desem ki. O yüzden adam tuhaf ki nasıl? Ana alıştı ne çamıştı koş şunu bana sakal bolan. Ya ana ve koş. Ke, niye bana koş? Mehmet Korolar, dosan kel de oraya gel. Kulağa kırışamaz geldi ki. Doğrudan doğru tavukla kırışamam değil mi? Hadi! Ne oldu böyleyse? Ha, buyurun. Üstüdeki çekkeden aralaştık. Rast polvanı bastı, sadırdım polvanı. Alada kazan, alada kazan ya polvanı mı çıkıyor ya? Polvanı ki. Çakır yapma mı? İşte mi sen? Hani makale? Kaşıdan abi, yapma polvanı. Zaten yok, alada dövgen mi çıkıyor? Yazı. Erkin Polman, Angörtüman'dan. Bu öne, bilirsen. Bu öne Polman. İçkiler kodumu. Termiş şehrinden. Bunlar da... Normal kıl. Bir kuşkar, bir milyon kılır. Olmuyor. Allah'a akbar. Şerbi Polman. Bundan ziyade incele kumayın. Sen halat giyip çıkış gerek. Ma kul kit yaptın. Ne yapıyorsun? Gif dur bir yiyin. Yok salgın uyutam gerek değil. Normal bir kucuyla gel. Aşka Darya, Surhan Darya. Polvonları kroşe yaptı. Nadir Polvon. Üstüdüm Polvon. Aşka Darya. Canan Polvon. Mehmet Polvonlar. Kedi avrega. Şerbek gel. Sabırdın polvon, kanı sen. Aylanıp olasan. Üstünde bakan oturup da aylanıp kuraşasın. Ha, tavuk polvanlar görünüş bir. Zoht polvan. Muhsin polvan. Ramızdan. Akıl Murat polvan. Davraga ötüp gel. Katta polvonlar davraga o'tib kel. Kurashaman deganing o'tib kel. Narqot polvon ham kurashga tayyor turibdi. Ziyo polvon ham chiqib keldi. Xo'p, endi kimni olsam? Ha, mana qo'lim, chap qo'limda Ziyo Polvon, ko'rib turibman. Kel yomindi. Mana endi bo'ldi. Bu tamam bo'ldi. Yang bir bir bo'ldi. He. Ay, sen kim bilan kurashding? Ha, dai. Ha, dai, nima o'tiribsan? Keldi, shuni olishdi. Qayer olishdi? Qaysi bilan olishsin, sabr. Bitta, sabr. Endi Rashid. Tamam, bo'ldi. Sabrdan birovga qultaylar. Xudo xolingni bersin. Men nima lozim? 22 sabrdan fiyat bo'ldi, davring. Qo'ling ortiq. Tamam, jo'st tur ekanda. Tamam, bora. Ya bir dakika Mızak'a bana bak ya. Ha bu lan özü. Orta bu lan kaçta ne kıl abi? Allah akbar. Kaçsı bu lan? Bana bırak. Bana bana. Bana bana. Ağzını bu da. Bıcık alıyor. Ağzını bu da. Bu da bu kadar ağzını. Bak yok. Öz git.
Qashqadaryo, Surxondaryo polvonlari paralandi. Yozing. Oybek polvon. Surxondaryo. Sherbek polvon. Qashqadaryo. Bularni zotdi. Ekkim bilan polvon olmayin. Allohu akbar. Halol tomosha beraman. Sherbek polvon. Otamurod polvon Bandixondan. Voy ko'rdingiz, bomba chota sal nam tortgan, hozir qizinib keldim deyapti. Bularni bir sarka 500 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Ko'p qo'shaman desa, kesib meni o'chirasin. Xotini ko'taraman. Muzobot bomba. Jamqirg'on hozir 500 ming puli bor. Amin. Alloh. Mana shu yerga tashlab bajaraman, jon aka. Boysin muqona chiqding. Boysin muq. Katta polvonlar ham keldi davraga o'tib. Ha mana yonimda Surab polvon. Surab bilan kurashaman deganing kel, Surab o'tib. Aha. Hey, orqaga chiq, orqaga chiq. Mo'g'lisdan yaxshi olsa bomba. Jamshid Termizdan Manu Chexer Boysun Darbanddan Bulardan 500 ming puli bor. Ha? Chelang maydamasmi? Aha. Yer bo'sh oshna, qottashaver, hech narsa qilmaydi. Bil qillab turibdi. Mazza qilib olsa tan joyiga. Ha ha. Aylanyapti. Qashqadaryo javob turgan kel. Davay. Mana mehmon keldilarni bir yig'ib qo'yaylik. Raqibroq bor, raqib. Ustam akamiz to'yiga bir o'z qismimizni qo'shaylik. Bizga ham Xudoyim taolo shunday to'ylarni nasib qilsin deb. Turqin polvonning nomidan, Termizdan Valiyev Turqin polvonning nomidan jahon chempioni sambo dzyudo kurashlari bo'yicha xalqaro qirg'in bo'lsin.
halol bahosini beryapti bakovul. Bandixondanmidi? Eh, lat polvon. Yo'qmi sizga bandixondan? Bir qo'y 100 dollar. Bosdi bomba. Mana lat polvon bilan. Jalol polvon. Qashqadaryodan Jalol polvon. Surxondaryo Latif polvon. Bularni nomiga to'ylarni nomidan 1 million. Allohu akbar. Halol tomosha berasan. Hozir olamiz bularni. Bularga qaraydi, kim qaraydi? Kim bekor? Mana mana shu yerda tomoshasi. O'tding polvon. Xudo halolni bersin. Halolni bosib olasan. Xo'p, Qashqadaryo Jalol polvon, Surxondaryo Latif polvon. Hozir termizdan Rajabboy polvon. Yetqul hurmatli qasi yerga tushganlar. 3-chi qur bos qaytdi. Yetqul Jarqo'rg'ondan Najmiddin polvon. Bir sarka 500 ming polvon. Omin. Allohu akbar. Ana tepaga bor. Sabr, mana shu dollarga ham qarang. Kurashaman, tavoqqa kurashaman degan polvon yaktan kel. Kechqurun hali tarozidan o'tishlari kerak. Jamshid kel. Jamshid kel. Ha mana o'ng qo'limda Jamshid polvon. Osiyo chempioni. Aha. Bir necha bor O'zbekiston chempioni. 73 kg vazn toifasida. Kurashaman degan bo'lsa yoniga o'tib kel. Hozir kelasiz. Hozirgi kunda 73 kg'da birinchi raqamli polvon. Endi tovoq polvonlar kelmaydi, boshqa polvon kelib kurashaman degan. 80 kg'gacha bo'lsa kelib kurashaman. O'tib kel. Hozirgi kunda 73 kg'ni birinchi raqamli Surxondaryomizda chempioni mana shu. O'zimizni chempionlarimizni o'zimiz qadrlamasak kim qadrlaydi? Shu yigitdan kurashaman deb niyat qilib kelgan, ertaga viloyat birinchiligi bor. Respublika saralash, bular hali kechqurun tarozidan o'tish kerak. Yozing Jamshid polvonning nomiga. Jamshid Angor. Qashqadaryodan bo'ladimi, Samarqanddan bo'ladimi, mehmonlar kelsa kurashadi. Bir ko'k oti bor. 100 dollar bor bular. Allohu akbar. Kurashamiz. Yaxshi usul. Oxiriga yetmay qoldi. Kim bosdi? Bosgan polvon meni oldimga o'tib kel. Qashqadaryolik polvon g'alaba qozondi. Abdulla polvonni bosdi. G'alaba qozongan polvon kelmaydi yonimga. Ha?
Sayfa. Aziz bilan qashqadaryolik polvon kurashadi endi. Bekzod polvon Boysun tuman. Hakim polvon Qashqadaryo Chiroqchi tumanida. Bularni zoti bir qo'ldan ola ko'rati bor, 100 dollar pul bor, amin. Alloh aziz. O'rtaga halollab tomosha berasan. Nima Yusuf qaraysan? Bakovlar halol haromga e'tiborli bo'linglar. Hozir, hozir, hozir. Yo'q, bo'lmadi. Aql Murod polvon. Kebir ko'rinish ber qani. Ya mehmon keldi, kelyapti. Muhiddin Boysun Abdurazzoq Qashqadaryo. To'ydorda sinfdoshlarining nomidan 500 ming shularni ustiga bizni nomimizdan qo'ying deyapti. Muhiddin bilan Abdurazzoqlarning ustiga 500 ming mehmon keldi. Rahmat do'stlariga ham shunday to'ylar nasib qilsin. Shunday borib kassaga zahmat tushmaganda qo'yib yurma, bir yerga tushganda qo'yib yursin. Katirganda qanday qo'yib yurasan? Ishlada. Hey, ko'nga ustiga yiqiladi-da mana shu katta polvonlar. Hey, bir chek olsinglar. Ma bo'ldi Bekzod polvon bilan Hakim polvon deka. Ey, durdik miydi? Qashqadaryo kameran qaytar, kur. Bro, lubayan telefonni Muhiddin polvon so'l qolamiga kelishdi. Surxondaryo Boysun. Muhiddin polvon bosdi Qashqadaryolik polvonni. Juda chiroyli bos shu vaqtcha. Javohir Angor, Fozil, Jarqirg'on. 1 million puli bor, amin. Allohu akbar.
Qashqadaryolik polvon chiqib keldi, aziz polvonni. Sheriga. Aha. Darban, Boysun, Tumoydin polvon. Ma'ruf polvon Muzrobotdan. $100 puli var, amin. Allohu akbar. Xo'p, mana aziz polvon bilan qashqadaryolik polvon. Qashqadaryo. Fahriddin polvon. Javohir polvon g'alaba qozondi. O, bunisi ham bosdi. Jamshiddan bosdi. Mana shu chiroyli rasmlarimizdan bizga kirishdi. Uzrlar, Surxondaryo aziz polvon. Bir ikkiz, 500 pulni olmay. Allohu akbar. Ahirdan Qashqadaryo. Azbek, mana menga olsang mana. O'rtaga qo'shadi. Bir ikkiz 500 pulni. Faxriddin polvon yashil yaktak Qashqadaryo. Ko'k yaktak Azizbek polvon Surxondaryo. Bir ho'kiz 500 ming. Qashqadaryo polvon bilan latif. Yaxshi kurashyapti. 500 ming ustiga qo'shdi. Juda chiroyli kurashadigan polvonlar. Boya Qashqadaryolik polvon bitta g'alaba qozondi, origa Azizbek polvon chiqib keldi. Yozing bakor. Qashqadaryo. Elbek polvon. Surxondaryo. Bekzod polvon. Bularni zoti. Ha. Bir tirik o'kizi bor, 500 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Halol tomosha berasizlar. Qolbek polvon. Bekzod polvon bitta g'alaba qozongan, tepaga kurashtirasizlar. Yozing buxgalter. Suhrob polvon. Sharch tumanidan. Bularni ham 1 million puli bor. Amin. Allohu akbar. Halol tomosha berasizlar. Hamro polvon. 5 marta pasaygan. 5 marta pasay. O'zing chiqib ketasan. Chiqmaysan. Qarashinglar undan ko'ra gapirishsa. Ha, mehmon keldi, kelyapti mana. Ustam akani Nurulla akasining nomidan ham 600 ming mehmon keldi, kelyapti. Nasib bekolning gapi bo'la. Olsin. Qaysi yonbosh bo'lsang, hisob beraman. Doy, ketdi. Olsin. Bir yonboshga halol beraman, deyapti. Bo. Makovul. Ha, ketdi, olsin. 1 soat olsin, qaradim. Yo'q. Aziz polvon yaxshi. Sul qildi, lekin oxirga yetmay qoldi. Surxondaryo, Aslidin polvon. Surxondaryo, Bahodir polvon. Bularni ham o'rtasiga 1 million puli bor. Amin. Allohu akbar. Mana shu o'rtaga kurashasiz. Hakimniki nima bo'lgan ekan? Yotgandan keyin bosgan. Yotgandan keyin ham aylanib ketgan. Bo'lmaganmi? Oldi bilan tushgan. Ko'rsatmadingizmi? Noqvat. Otabek kel. Ziyo kel. Aql Murod kel. Ha,
Fahriddin polvon bilan Aziz polvon kurashyapti. Aha. Sunnat polvon Bandixon tumani. Murat polvon Darbanddan. Mana halol qizil belvoqli. Shu polvon sof g'alabaga erishdi. Polvon g'alaba qozondi. Bular ustiga ham 1 million puli bor. O'min, Alloh akbar. Halollab tomosha beradi. Seni ko'rmaganman qatingda. O'rtada mana bo'rilar bor. Ko'p qop ketayotganlarni ajrat. Asad o'tirdi. Asad. Polvonlar kel. Chiqishlardan bo'ri polvon g'alaba qozondi. Aziz polvonlarda ham natija bo'lishi kerak. Ziyo Shorchi kel. Mehmon polvonlardan bo'lsa kel Qashqadaryo. Polvonlar. Bor qaroqqa o'tinglar, orqa polvon kelib. Kel polvonlar, tovoq tashlayman. Davraga o'tib kel. Davraning zo'ri keldi desa, mana shu bosh tovoqni Norqovat polvon chiqib keldi. Davrada 3 ta tovoq bo'ladi. Meni yonimga o'tib kel bir ko'rayin. Adilliq tashlam qo'li. Chaqirib qoramay ketib qoldingiz-da. Polvonlar chiqib keldi tovoqqa. Vo! Kim bosdi? Aziz polvon. G'alaba qozondi. Aziga qarak. Qashqadaryo polvon ustidan g'alaba qozondi. Qashqadaryomiz kesin dedingiz. Sizga Qashqadaryo kurashaman desa kesin. Qobil, qaysi bog'imiz yo? Bog'imizmi? Yo, yo. Super. Endi o'z tanangiz majbur bo'lishingiz kerak. Ha, hech 4 o'yini bor-ku. 2 kishi 2 chuq qilish kerak, boshqa yo'q. Boshqa iloj yo'q. 4 o'yini 2 kishi 2 chuq qiling. Qaysi? Mana bu yeri aql bilan narqot otaga turdi. Buchi. Bu ham bo'ladi. Besho. Bu qanday? Ikkovini qo'shish kerak. Mana ikkov. Tur muxi. Ut, nimaga o'tirsin? Mana oylik. Yarim joyda ishlasin. Yarim joyda ishlasin. Nima
Zakon mı bunlar? Ziya var. Şöyle daha uzun olsak kısa. Aynen üstüne gidelim. Bozuk. Boş vurmayı tuttu. Çok güzel. Geçtin güzel. Geçtin güzel. Davranı. Boş tabağı. İslamakanın ustazı. Haykalaki Hocakan'ın oğludan. Otur oynar. Yerimizden tedbirkar Haydar'a hoşçakalın oğlundan. Onda dikkat durma. 20 milyon pulu var. Bir kalsanlar mısın? Oğlu! Allahu akbar! Kanalda tanışacak. Davranın boş kabağı. İslam Akan'ı Ustazı Haydar'ın oğlundan 20 milyon. Ana oldu. Kel. Bak kuvvetli kel. Kıraşa bana gel ki. Ziya ki. Ziya. Gel kimin alıştı? Ya buyuru ya Ziya. Gel uka buyuru ki. Hey miye kıra. Hey. Buyurun. Buna buyurun. Oydu. Bana buyurun. Buldu buldu. Hey. Oğlum bastı. Sinir mi? Bana hamma eşit durup da Palvan'da özü ortaya çıkıp götürün. Davranı ikinci tabağı. Nar tüyü. Kesin de özü olsun Palvan. Bir ağırgan Palvan kesin. Nar kuvat Palvan götürdü. Olayla bana ikinci tabağı. Oltinsoy Norquat polvon. Dzyudo kurashi bo'yicha yoshlar o'rtasida jahon chempioni. Milliy kurash bo'yicha jahon chempioni. Shu yigit shaniga ham bir qarsaklar bo'lsin. Hozir o'sib kelayotgan yosh Surxondaryomizda umidli yoshlarida. Mehmon polvon o'tib keling davraga, hatto polvon, kel. Bakovlar davraga qaranglar, bakovlar davraga qarab turinglar. Xo'p, Sherali Jo'rayev, Aktam polvon Qashqadaryodan chiqib keldi, shular bitta olamiz. Ziyo polvon bilan Suhrob polvon boryapti. Kiron polvon. İkinci tavakta Norquvat polvon ko'targan Surxondaryodan, Qashqadaryodan Aktam polvon keldi. Ekalasi kurashadi. Omin kiyinib keladi, zotini yana ko'taramiz. Allohu akbar. Aktamjon yechinib kel. Kiyimingni almashtirib kel. Bosh tavak polvonlar kel. Endi Sheraldo kel. Davrani sal tartibga keltiramiz. Muzaffar, endi davo shuni tartibga olamiz. Chekkaga chiqaramiz. Tamam, çekiyi çıkarın. Ama kuraş abi, kuraşmayan komaydı. Şeral Polon kil. Şeral Polon. Cüray. Yönü gavut kil.
Nomi ham qo'yamiz. Surxondaryo polvonlarimizni so'rashimiz kerak-da. Kel yoniga kurashaman degan. Polvon. Polvon. Shayla polvon. Surxon polvon. Kiyinib kelgan zotini aytaman. Allohu akbar. Kiyinib yo'q. Qolganlar tomosha qilamiz endi hozir. Sherali Jo'rayev Qashqadaryo, Suhrob polvon Surxondaryo kurashadi. Qodir. Birinchi tovoqlarni e'lon qilaylik, kurashtiramiz. Kechigi keldik ular haqqi bor. Ha, eshitdingizlar. Hurmatli muxlislar, kurash muxlislari, mana davrani bosh tovog'i. O'ng qo'limda Aql Murod Xudoyberdi. Maxtumquli polvon Mahmudovning o'g'li. Shu yigitni shayniga ham bir jonli qarsak bo'lsin. Hozirgi kunda mana shu viloyatimizda qo'shni viloyatlarda katta-katta kurashlarda bosh tovoqlar kurashib kelyapti. Chap qo'limda Otabek polvon Toysun tumanidan Turdi polvon o'g'li. Shu yigit shayniga bir qarsaklar bo'lsin. Shu endi polvonni bu ikkalasini zoti Islom akaning ustozi Aytar aka xosh akaning nomidan 20 million naqd puli bor. Amin. Allohu akbar. Halol tomosha beradi. Bularga qaraydi. Hoca aka. Bosh tovoqqa Sho'rchi tumanidan mana neytralni polvon Baxtiyor aka Sherxonov Hoca akamiz qaraydi. Xudodan qo'rqib halol haromga qaraysiz. Hoca aka. Ha, Hoca aka. Yaktaklarni tekshirasiz. E'tiroz bo'lmasin, halollab bosib oladi. Ikkita mana katta polvonni ham ajratamiz. Hozir mehmon polvonlar ham kelgan. Otabek polvon, Aql Murod polvon bosh tovoqqa kurashyapti. 20 million so'm pul qo'yildi o'rtasiga. Latif polvon bilan Jalol polvon messiya bo'ldi. Mehmon. Va Jalol polvon. Kebir tomoshabin. Polvonlar bu yerga kelamiz. Polvonlar davradan chiqamiz bu yerga. Kel bu yerga. Xurshid, kel meni yonimga. Bu yerga kel. Davrada turma. Mehmonlar bu yerga ajrashgan polvonlar kelasan bu yerga. Mehmon polvon kel. Yozing. Javohir polvon. Javohir Angor. Hakim. Samandar Bandixon. Bularni ham qo'ldan olib bir ko'g'oti bor. 100 dollar puli bor. Amin. Allohu akbar. Ko'zi bir uch para polvonimiz qoldi. Davrani bo'shatib qo'yamiz, polvonlar. Davrani bo'shatib qo'yamiz. Hamma, Muzaffar. Muzaffar. Latif polvon. Bandixon. Ziyo Latif. Bularni o'rtasiga 300 dollar puli bor. Amin. Allohu akbar. Halollab tomosha berasan. Sherali Jo'rayev davraga chiqib keldi.
Burası halal hesaplanmayın. Tamam. Hey. Yeni var ama lan. Gel lan babaya da. Babası batıyor lan. Kulak sor. Üstünde durgan bakalım koy verdi kendine ki. Osman'ın bekar. Balvan aylan seni kırıyor. Sen neyse ki. Ben yıkıtmasam. Çizli çıyan halktan sonra. Sen de nasıl kulak sor. Çizli çıyan kendini ben kırdım mı? Lekin üstünde bakalım. Sen kuraşıver, okte mehmansan, mehmansan kuraşıver. Otanga rahmat. Mana tantiy yigit ekansan. Buni harakatini hisobga olamiz. Ustida bakavul qarab turibdi. Hamro sen e'tiborli bo'lgin. To'xta deding ustiga qarab tur. Zotiga qo'shib bering. Ho, gap yo'q. Ko'rding? O'zing ushladagin, olib boraymi yaqin. Shahrisqorov tirishib beradi. Fatim. Davraga keling, to'g'ri qurollarni tomosha qilib turamiz. Bosh tavoqlar kurashyapti hali ham. Tavoq kurashayotgan polvonlar davraga o'tib keldi. Sheral polvon keling. Suhrob polvon. Sherali Jo'rayev. Ha, eshitdingizlar. Men qo'limda Qashqadaryo viloyati Sherali polvon Jo'rayev bir necha bor jahon chempioni hurmatli prezidentimizni 50 ming dollarlik sovrinlarni ham olgan Sherali polvonni shoniga bir qarsaklar bo'lsin. Taklifga binoan sal kechayroq keldi polvon akamiz. Buni raqibi Surxondaryo viloyati Termiz tumanidan Suhrob polvon. Bularni zoti bir ot 200 dollari bor. Amin. Allohu akbar. Halollab tomosha berasizlar. Hoji aka, Hoji aka, bosh tavoqlarga mos olishsin nima bo'lyapti? Hech kim davraga chiqqandan keyin haqqi yo'q. Hakamda aytganini qilmaslikka. Bularga sabr qani, sabr. Sabr sen bilan qarayapsanmi? Qahramon, qaranglar. Polvonlar armonli bo'lmasin. Xudo halolidan bersin har qanday. Axtam kel. Axtam polvon davraga o'tib kel. Qashqadaryo Axtam polvon o'tib keldi davraga.
Sherali Jo'rayev, Qashqadaryo, ko'k yaktak. Suhrob polvon, Surxondaryo, oq yaktak. Olishinglar polvonlar, zotni kami yo'q. Xudo ahvolingni bersin, halollab tomosha beringlar. Axtamga. Narqovat polvon bilan Qashqadaryo Aktam polvon kurashadi. Ikkinchi tovoqda. Haloyiq eshiting. O'ng qo'limda Narqovat polvon, Surxondaryo viloyati. Chap qo'limda Aktam polvon, Qashqadaryo viloyati. Ularga davraning ikkinchi tovog'i. Bir nur tuya 100 dollar puli bor. Olmang. Allah akbar, halol tomosha beradi. Bularga kim qaysi bakal bekor? Xolbay polvon. Xolbay polvon qaragin. E'tiborli bo'linglar, jelaklari standart bo'lsin. Bakallar endi duo yo'q, faqat shiyog'ini qaraymiz. Mana shu ikkita polvonga Elamonov Boynazar akaning nomidan 100 dollar qo'ldanalar ot qo'yilgan. Boysun Muhiddin. Ke raqibing davrada o'tiribdi. Kurashyapti Otabek bilan Aql polvon. Mehmon polvonni kuydirmanglar. Bitta shubha. Kim o'zim olishini, odamlar olishini, yetkilibdi men aytyapman. Polvonlar ko'ngilga tegib kurashamiz. Muhiddin kel. Qani Muhiddin. Mana Aql polvon bilan Otabek polvon yaqib kurashyapti. Narq tomonda Aktam polvon, Narqovat polvon ham kurashyapti. Tovoq polvonlarni ustiga turgan bakavullar e'tiborli bo'lib turinglar. Aylanmay kurashsin. Aylanmay kurashadi. Latif kegin. 713. Bo'sh tovoq kurashayotgan polvonlarga ham rahmat. Kurashganda mana shunday kurashish kerak. Ko'ngilga tegib. Shuncha xalq qarab turibdi. Xudo ahvolingni bersin ekonga. Aha. E'lon 17 noyabr Qashqadaryo Yakkabog'da katta kurashi to'y bor. To'yni egasi iltimos qilyapti, e'lon qiling deb. Hamma polvonlarni taklif qilamiz. Mana Narqovat polvon bilan Aktam polvon. Thank you.
kurashaman degan mehmon polvonlar. Mana Shohruz polvon. 3 to'ydan nima deb so'yandi u? Davrani kelaman, ketaman deyapti. Bironta odam chiqmayapti menga deyapti. Quruq ketmasin shu yigitam. Bu polvon bo'lish o'zi juda mashaqqat, ko'p mehnat talab qiladi. Mana shu yigitni ham quruq ketmasin, kel kurashib ketayin deyapti. Rash to'g'ri kelmaydi unga. Ikkovi bir joyda. Kel oldiga kurashaman degani. Kurashinglar. Kelin, kelin, kel. Bir tomosha ber, xudo ahvolingni bersin ikkovingga. Zo'r kurashyapti. Sherali Jo'rayev hamda Suhrob polvonlar. Qo'zang. Shohruz polvon. Angor. Shorcha bo'ri polvon. Marhamat polvon. Hozir raqibi keladi, kurashadi. Mohan, yaktangni almashtirib chiq. Sen eldi polvonisan. Bor, yaktangni almashtir. Buni jelagi normal, muhit. Muhiddin, seni shu gavdanga yarashmaydi. Mana shu gap seni gavdanga yarashmayapti. Yaktangni almashtirib chiq. Polvon, menga qara. Unga shuncha gapdi, gapi o'zi tushungan bo'lsa, kurash. Aylanmay kurash muhim. Ol, aylanmay kurash. Qashqadaryo aktan polvon. Keling davraga. Rahmat polvonlar sizlarga mana shuncha ter to'kib xizmat qilyapsizlar. Kurashinglar Otabek. Sizlar bosh tovoqni polvonisizlar. Sizlar o'rtada gaplashishga haqing yo'q. Faqat qarsa-qars kurashish kerak. Sizlarni zotlariga bir moshin beraman. Kurashinglar. Axtam polvon kel davraga. Suhrob. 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 Hurmatiga yetkinda kurash. Kurash, Suhrob, Suhrob. Hurmat qildim.
mana shunday ko'ngilga tegib kurashamiz. Voyavol. Polvonni o'rtaga, hamro o'rtaga olib boring. O'rtada kurashinglar. Kurash, kurash. Molodets, polvonlarga ham gapim. Kurash bo'lgandan keyin shunday bo'ladi, tortishish ham bo'ladi. Bu shaxmat emaslar. Ozgina ko'ngilga tegib, polvonda ozgina jini bo'ladi. Polvonlar aylanmay kurashamiz. Asqrob, ikkita qadam ushlab. Ikkita qadam ushlab, ha. Ikkita qadam ushlab. Bo'ldi aka. Charchamadingizmi? Kim? Qo'y. Qo'yib yubormang. Davra alini maydoni. Ustida turgan bakovul aytadi qo'yibdi. Tashqariya. Aktam polvon. Aktam polvon davraga aylaning. Oqlab aytsin, nima chaqirsin? Aytyapman.
Şura alfonu koyun. Bir yerde hem bastı. Bir yerde hem bastı. Var, ay. Çıksın. Boşta var. Alış, sıfır, alış, burun. Alış, alış. Ya. Aylanma kuraş. Ot aktım. Aylanma kuraş. Üçüncü tavuk Suhrab bilen Şeralı Palvan'da zaten. Bir ot 200 dolar koyuyor. Kanı rahatın. Adamı al kesin. Narkot balonla akten polvan kuraşı yaptı. Aha. Tavuk polvanlar davraga ötüp kuraşınlar. Aql Murod polvon aylan davraga aylan. Kela, qulay. Hop. Suhrob. Yurib aylan Suhrob, o'tirib qolma, yurib aylan. Aql Murod, yurib. O'tirib qolmanglar, davom. Tiyadı oyun doğru öttü. Olaşınlar, tavuk balonları olaşınlar. Hamma tovuqlarni chiroyli ko'rishyapti. Chaqiring-e. Nodir polvon. Chaqiryapman, chiqmasin deyapsiz. 10 marta davrayapman. Bugun dam olaman, davrayapman. Ey hoj aka. Ey hoj. Polvonlar ko'ngilga tegib kurashamiz. Olsamiz. Erigib qoldi. Bosinglar. Hech qanday zot yo'q, bosib olinglar.
Давай, давай. Polvonlar, her narsanın başı var, ahırı var. Avmi, polvonlar bizden hem bir yaka kiladı, toyumuz tügadı. Sağ kildilerin, sağ salamat üyelerin yetuvarınız. Avmi, Allah-u Akbar. Rahmat. Polvonlar devreye kip yaka kildi. Yetuvarlarınız için, kattakon. Hiç kim narazı olup gitmeyin, kildi. Narkot Akdem polvonam neçe? Şerali Cüraib, Suhrab polvon neçe? Akıl Murat polvon, hem de Otabek polvonlar neçe? Qolgan polvonlar xullas hammasi necha? Sog'ingizlar, salomat bo'lingizlar, bittadan like bosib chiqib ketasizlar.